Dorixona ochish va kafolatlangan foydaga erishishni qanday ta'minlash mumkin? Butun sir siz biznesni boshlayotgan ishonchli hamkorlardadir. Biz tadbirkorlar nima uchun aynan Best Farmni tanlashning 5 ta sababini hamda bozordagi ustunligingizni kafolatlaydigan bitta asosiy omilni jamladik. Best Farm bu Grand Farm Holdingning uzviy davomidir. Ushbu dorixonalarni biz, siz, O'zbekiston tadbirkorlari bilan birgalikda ochamiz. Siz uchun bu barcha jarayonlari allaqachon yo'lga qo'yilgan tayyor biznesga kirish va milliy miqyosidagi brendga ega bo'lish deganidir. Siz butun mamlakat ishonadigan yetakchining tajribasi va himoyasiga ega bo'lasiz. Yuzlab yetkazib beruvchilarni qidirishni unuting. Biz 5000 dan ortiq mahsulot turidan iborat tayyor assortimentni taqdim etamiz. Hududingizdagi shaxsiy omborxonamiz va har bir bosqichdagi sifat nazorati dorixonangiz peshtaxtalari doimo eng xaridorgir va yuqori sifatli dorilar bilan to'la bo'lishini kafolatlaydi. Muvaffaqiyatni raqamlar tasdiqlaydi. 2025-yilda tarmoq savdosi 410 milliard so'mdan oshdi. Bu butun O'zbekiston bo'ylab 200 dan ortiq dorixonada allaqachon daromad keltirayotgan real ishlaydigan modeldir. Biz geografiyamizni faol ravishda kengaytirmoqdamiz. Ayni damda o'sish nuqtalari ochilmoqda. Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo va Vodiy. Biz sizga real talab mavjud bo'lgan va bo'sh joylar bor hududlarda biznesni yo'lga qo'yishingizga yordam beramiz. Va nihoyat, hal qiluvchi omil. Siz bozorda yakka o'zingiz qolib ketmaysiz. Bugungi kunda 12 ta yirik dorixonalar tarmog'i biz bilan allaqachon hamkorlik qilmoqda. Best Farmning bir qismiga aylanib, siz kuchli ishtirokchilar hamjamiyatiga kirasiz. Va bu yerda biz birgalikda 10 yilliklarga tayanadigan biznes quramiz. Best Farm, kuchli tizim bilan birga o'sing. Hududingiz uchun mo'ljallangan shartlarni hoziroq bilib oling.